Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Ula Gaming kanali bo'ladi. Like bilan obuna umuman esdan chiqmasin. Bugun sizlar bilan UZB parking o'ynaymiz. Buni skachat qilishni ham o'rgataman. Toshkent yo'llarida bo'ladi bu mana. Mana Toshkent mehmonxonasi, hotel. Fontan. Mana o'zbek mashinalari ham ko'payib yotibdi. O'yinda oxirida yuklab olishni ham o'rgataman. Mana qoch ey. Mana probka bo'lib yotibdi. Biz qaraymiz-da, radarga tushmaymiz, bosamiz. Nexia 3 legendada. Yo'q, ko'rdilaringmi? Ya mana bu bosyaptimi? Mana tracker. Pashol. Pashol. Masjidmi mana bu nima? Toshkentda ko'p joylarini bilmayman, nima? Samarqandlikman o'zi. Toshkentga bir marta borib ko'rganman. Hayvonot bog'ida mazza qilganman, lekin zo'r. Like bilan obuna esdan chiqmasin umuman. Bosamiz. Voy. Bu rulini almashtirsa ham bo'ladi. Hozir almashtiraman. Ichidan yaxshi haydaladi keyin. Hozir. Rulini almashtiraman. Uncha rulda bu. To'laydi mana. Hozir настройкаga kiramiz. Avtomobil настройка. Buni o'zbekcha ham qilsa bo'ladi. Mana A degan joyiga o'zbek. Mana o'zbekcha bo'ldi. Grafikalari ham bor. Top-toza o'yin, zo'r. Mana bu droni вообще menga yoqmadi. Moshin paydo bo'lgan joyda bo'layotgan, moshinni topolmaysiz lekin dronni. Dronga kirsalaring o'yindan chiqib yana drondan chiqa olmaysizlar-da, короче. O'yinga kirib chiqish kerak bo'ladi. Dronni ana dronni yo'qotish uchun. Bosyapti Nexia 3 legenda. Опасный burilish bo'ldi lekin. Опасный burilish. What the hell? Eh. Вообще qo'tyapti. Buni yuklab olishni ham o'rgatamiz hozir. Play Marketga kiramiz. 1 sekundda kiraman mana 1, yo 2 sekundda kiraman. 1 2. 1 sekundda kirdi. Mana bu yoqqa katta bilan UZB parking. Mana UZB parking, mana bu knopkaga bosamiz. Ya Wi-Fi yaxshi ishlamayapti hozir. Hozir. O mana ana endi Wi-Fi yaxshi ishlaydi. Mana UZB parking. Mana bu yoqda turibdi. Men skachat qilganman. Mana uni играть bosaman. Sizlar o'tkazib, играть bosasizlar bo'ldi. Mana. Hammaga rahmat do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rganlaring uchun. Bugun sizlar bilan Ula Gaming kanali bo'ldi. Like bilan obuna umuman esdan chiqmasin. Hammaga xayr.